Hammaga salom do'stlar. Bugungi videoda men sizlarga qanaqa qilib OneWindan registratsiyadan o'tib, и qanaqa bonus yechish yo'llarini ko'rsataman. И плюс bugun balansni ko'tarib ko'ramiz. Xo'sh, qani ketdik. OneWinni programmasini скачать qilamiz. iOS ga programmasi bo'lmaydi. Telegram kanalimga o'tsalaring, o'sha programmani tashib qo'yganman Android и iOS. Xo'sh, birinchi ochib OneWinga kiramiz. Keyin qiladigan ishimiz bu registratsiya knopkasini bosamiz. Registratsiya knopkasida bizada соцсети быстрая degan chiqadi. Biza быстрая ni tanlaymizda valyutani tanlaymiz. Узбекский сумма, nomer yozamiz. Pochta teramiz. Iloji boricha Google pochta teramiz. Parol yozamiz. Birinchi harfi iloji boricha katta harfdan boshlansa yaxshi bo'lar. Oxiriga bitta mana bunaqacha qo'yib qo'ysak, nomer yozib mana bunaqacha qo'yib qo'ysak, уже yashil bo'ldi, ko'rdinglarmi? Endi mana bu yog'iga bunday olamizda добавить promokod qilsak, o'sha именно shu promokod tersak bizga bonus beradi. 200% dan 500% gacha. 100 magnat katta harfda yozamiz. Magnat. И mana птичкani bossak, mana если promokod ishlagan bo'lsa mana bunaqa chiqadi. И зарегистрироваться knopkasini bosamiz. Patcher chiqadi. O'sha o'shani terib bo'lib registratsiya qilib olamiz. Men o'zim akkauntimga kiraman hozir. Akkauntimdan boshlaymiz, qani zamaslar qilib ko'ramiz. Так do'stlar, OneWin Games основной счетimga kirdim. Endi sizlarda mana bu yoqda summalarda 0 bo'ladi. И chunki pulinglar yo'q, sizlar пополнение qilishlaring kerak. Пополнить tugmasini bossanglar, sizlar mana shu Humo, Uzcard, любой karta bilan пополнить qilsalaring bo'ladi. Так, menda счетimda pul bor, endi qani o'ynab ko'ramiz. Так, nima o'ynasak bo'ladi? Так. Double, double, double. Kelinglar, kelinglar. Lucky Jet o'ynab ko'ramiz. Так. 100 ming, 100 ming bilan o'ynaymizda. 1 1 koeffitsient beradi, olib chiqib ketaveramiz. 1 2 ana shunaqa koeffitsiyentlar berganda olib chiqib ketaveramiz. Ko'ryapsan, ko'p zo'r koeffitsient berdi hozir. 2 marta yaxshi koeffitsient berdi. Undan oldin 3 marta koeffitsient berdi. Tak, o'xshamadi. Bittasini olamiz, ikkinchisini ham olamiz. Tak. Keling boshqa o'yin o'ynab ko'ramiz. Dice o'ynab ko'ramiz. Tak. Polshaga tikamiz 100 ming. Tak 50 mingdan boshlaymiz. Yutdik. Yana o'ynaymiz. Yutdik. Yutqizdik. Yana bitta o'ynaymiz. Yutdik. Yana bitta o'ynaymiz. Yutqizdik. Stavkani 2x qilib ko'ramiz. Tak yutqizdik. Stavkani yana 2 barobar ko'paytiramiz. Yutdik mana. Hamma pulimiz qaytib keldi. Endi qaytamizda 50 mingga qaytamiz. Tak yutdik. Tak yutdik. Yutqizdik. Yana bitta o'ynab ko'ramiz, yutqizdik, yana bitta o'ynab ko'ramiz, yutqizdik. Endi 2x qilamiz. Bo'lmadi, yana 2x qilamiz, yutdik mana do'stlar. Keyin yana bitta 50 kadan o'ynaymiz, yutqizdik, yutdik, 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 yutdik. Tak, yana bitta o'ynaymiz, yana bitta o'ynaymiz, yutdik, yana bitta o'ynaymiz, yutqizdik, yana bitta o'ynaymiz, yutqizdik, yana bitta, yutdik, yana bitta, yutdik, yana bitta yutqizdik, yutdik, yutqizdik, yutdik, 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 yutqizdik, yutdik, yutqizdik, yutqizdik, yutdik, yutdik. 2x qilib ko'raylik, yutdik. 50 mingga qaytamiz. Tak yutdik. Tak yutqizdik, yutdik, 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 yutqizdik, yutqizdik. Tak 2x qilamiz, 2x qilamiz, yutdik. Tak qaytamiz. Tak yutqizdik, yana bitta, yana bitta. 3 marta yutqizamiz, oxirida 2x taqib ketaveramiz. Mana yutdik. 52 ga qaytamiz, yutdik, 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 yutqizdik, yana bitta tikamiz, yutqizdik. 3 marta yutqizdikmi? Uchinchi, to'rtinchisida mana yana bitta, yana bitta, yana bitta qilamiz, yutdik. Ko'rdinglarmi do'stlar? Уже yana bitta, yana bitta yutqizdik, yutdik, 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 yutqizdik, yutdik, yutdik, yutqizdik, yutdik, yutdik, yutqizdik, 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 2x qilamiz. Yana bitta tak 2x qilamiz. Yana bitta 2x qilamiz, yana bitta 2x qilamiz. Yutdik, ko'rdinglarmi do'stlar, baribir qaytib keladi. Так, 50 50 ga o'tamiz. Yana ozgina o'ynaymiz. 2x qilib ko'ramiz. 2x qilib ko'ramiz. 2x qilib ko'ramiz. Yutdik, do'stlar. Mana. Счёт imiz 3 million 700 ming edi. Mana, 500 ming foyda qilib chiqib ketdik. Bo'ldi, do'stlar, bugunga yetadi. Ana shunaqa qilib o'yin tugatamizda. Misol uchun, mana, 3 million 700 bo'lsa, sizlarda, misol uchun, 1 million pulinglar bo'lsa, o'sha sizlar 200 ming foyda qilsalaring ham, balansinglarga 20% foyda bo'ldi. Bu yetadi bir kunga. Bemalol. Xo'sh, hammaga xayr. Promokod bo'yicha o'tinglar, bonusni olinglar. Значит, bonus qanaqa qilib yechiladi? Bonusni qanaqa qilib yechishni man videolarimda ko'rsatib borganman. Mana shu videoni qoldiraman. Именно o'sha bonus qanaqa qilib yechish bo'yicha. Также nima yana? APK versiyalar kerak bo'lsa, bemalol Telegram kanalimga o'tinglar. Hozir yangi bot ustida ishlaymiz. O'sha bot, короче, sizlarga Lucky Jet minus 2 ikkita o'yinga sizlarga koeffitsiyentlarni bashorat qilib beradi. 80, 100% hech qachon demayman, 90% ham demayman, 80% ishlab beradi. Bemalol kuniga 40-30% deb balansinglarga qo'shsanglar bo'ladi, bemalol o'ynab ko'rib. Xo'sh, hammaga xayr, hammaga rahmat, sog' bo'linglar.